Mana sizlarga aytgan baliq mana tirsakda keladi. Hozir mana o'lib qolgan, daryoni chekkasi suv quriganda chekkaga chiqib o'lib qolgan, tirsakda keladigan baliq. Ko'rdilaring. Mana endi ko'lni ko'rsataman, mana juda ham katta ko'l. Mana hozir ovchimizni oldiga mana ovchimiz hamma narsani aytib beradi. Mana ovchi. Bu ovchi juda ko'p joylarda baliqlarni ushlagan. Uf, sesni o'ldirdi, shashvardi. Uf, bu teta bo'lib qolgan ovchi, zahrosini izlab, zahrosini hali ham izlaydi. 30 yildan beri. Pardonjon. Bu poyezddan eshityapsiz ovozini? Aha. 500 soat deysiz. Al-Beruni, Al-Xorazmi, asli nasli balki tanhon o'zbegim. So'ylasin Afrosiyob bu, so'ylasin Urxun-Xati. Ko'hna tarix shodasin o'zbegim, o'zbegim. Rosa adashgan ekan shoir. Temir tig'i yetmagan joyni qalam bilan oldi Ilyos. Mana shular qalam bilan olgan. Mana suv ichida bitta odam o'ligi yotibdi. Iyo, men tizza baravar chuqurlikka cho'kib ketdim. Mana bizda nonimiz yerda yotibdi, qurib ketgir. Ha, boryapmiz sekin asta. Hop, biz qayoqqa ketyapmiz, Ilyosbek? Biz yerda ketyapmiz birinchi qatorda. Quyosh chiqdi, quyosh. Voy, juda katta quyon ekan bu. Tulkimi? O'zini suvga tashlaydi. Demak, buni sevgani tashlab ketgan. Tasha erkakmisan? Tegi. Tasha erkakmisan? Degan kelyapti. Mana Baykal katta ko'l, Farg'ona kanali mana shu yerdan ulangan, mana Farg'ona kanalining ko'llari. Bu eng kichkina joylari mana Farg'ona kanalini qorayib qolgan joylari. Agar boshini ko'rsang juda ham katta. Men maydan tushib ketishga umuman qo'rqmayman-da. Faqat sen telefonda aql, telefon tushib ketishdan qo'rqaman. Ha, bo'ldi mana. Bo'ldimi? Yo'q. Hali boryapmiz. Ya. Tegi. Biz chaqiryapti. Final desa menga basmi? Tegi. Indamasang indamaydi. Juda ham katta ovcharka zaborda orqasida turibdi. Biz rosa o'ylayapmiz, uni qo'rqmaslikdan yo'lga qarab davom etmoqdamiz. Mana va shaharga kirib keldik. O'zim mashinada telefonimni qo'limga qolib ketdi. Osmono'par binolar. Tomosha qilib mana ketyapmiz. Bilmayman, eng uzunligi 102 qavatmi shunaqa bo'lsa kerak u. Mana xolalarimiz, buvalarimiz o'tiribdi mana bu yerda. Bu bechoralarga chol yo'q, Ilyosga aytsam qolmayapti. Ana Azda yaxshi ko'rgan qizi yo'lda bo'yida kelyapti, mana ko'rib turibsizlar. Bir-biriga nigohlari tushdi va Qolganiga kun bo'ldi-da. Sekin Haqini sevgani to'xtab turibdi, kutib turibdi. Yo'q, u narsalar olinmaydi. Bu narsalar juda ham nilza bo'lsa kerak. Uyda olib bilib qolmasin deb olmayapti sevganini. Ha, u juda ham chiroyli-da u. Bo'l chachak ketdim oldim. Yo'lda yana davom etdik. Ilyosbek jinday dam oldi. Zapravka qilib. Yo'q, buni Telegram kodi kelmayapti. Basharchan ko'ryapsanmi? Bu Archa mana. To'g'ri yozdimi? Rossiya bunday deb issiq deb o'ylamagandim. Haqiqatan ham issiq ekan. Bayla. Juda bu issiqqa hech kim chida olmaydi. Olmaydi. Faqat Ilyos chidayapti xolos. Shepkalar yechmaydi, parnik. Mana O'zbekistonda ham qora edim. Hali ham qora. Bu rang o'zgargani yo'q mana. Rang o'zgargani yo'q. Hozir 06 8 7 1. Mana yo'l rangi bilan bir xil, mana ko'rib turibsizlar Ilyosbek rangini. Qancha? Hoy, veterinariya klinika debdi. Seni kasalxonaga bor ekan, Yo'q. Uchovimizni kasalxonamiz bo'lsa kerak u yerda. Ana. Shug'ullanadi. Hazır. Ana tekin oxiri tekin joyda zalda mana tovib, zo'rg'a tovib keldik, qiynalib. Tovush juda qiyin bo'ldi. Mana 10 yilga besplatniy ekan. Mana Ilyosbek 10 tonnalik toshni ko'tarmoqda. Qaralaring, deganlaring. Men unda o'zimni ko'taraman. Oy, bular. Voy, kuch berar ekan haqiqatan. Davay, qara. Bu birinchi xotimiz, bu qanotga beradi. Asqonoqda yiqilaveribdi. Qara, bu qanotga. Men voy bila. Treneriyman. Bu qanotga. Ikkinchisi. Mana men Ilyosbek telefoningizni oling. Bu nimaga ekan Ilyosbek? Ha? Nimaga deb o'ylaysiz? Menimcha bu brusga. Brusga? Mana bilmadim. Yo, hinchakka. Barisi. Azbek bilmayman nima balo qilyapti bu. Ekanmi? Bu menimcha orqaga ishlaydigan bo'lsa kerak-ku. Mana pristiki. Qanatniki bu, mana qanat ishlaydi. O'zi bilalash ko'rinib turibdi mana. Bilyapti harakatda kutganni. Bo'lta bo'lyapti. Juda ham qattiq shug'ullanaman. Mana u daraxtdek bo'lib ketgan, ko'rib turibsizlar daraxt kattaligini. Hey. Bu rosa o'tirib turadi, o'tirib turgan bola. Ilyosbek mana eski odatini boshlayapti yana. Yo'q, bu Ha, u bermayapti do'st, siz rosa beryapsiz. Ha, u menimcha brus bo'lsa kerak do'st. Brusmi? Enalar. Bu yerdiki. Bu yerda mana hozir massaj, o'z holatiga qaytarish yo'li. Mana. Bir yilga besplatniy mana trenajyor zalimiz. Ol, faqat. O't. Mana juda ham qonni yuzdirish mingmi yuradi qonim. Kelar endi bittalaring ushlab tursalaring, videoga olsalaring, men o'z hunarlarimni mana bu yerda ko'rsataman. Ilyosbek kelaveradi, bepul. Mayli. Hozir uni ko'taray, Aziz. Uni ko'tar, birinchi men o'tirgandim. Ma. Ilyosbek bo'ldi. O'ynayverma. O'tamiz, stop deb so'ring. Stop, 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 stop. Bo'ldi mana. Ushlang. Men ham bir shug'ullangan. Ularga cho'kib ketdik. Sizlarda teskari yuguradi. Halol qara, to'g'rilanmayapti. Teskari yuguryapti. To'g'ri yugur. Ana. Bu nima ekan o'zi, Ilyos? O oyoqqa yomon kuch berar ekan u. Ha, ishni itar, dash itar. Voy ketdi, ha. Oyoqqa berar ekanda. Mana hozir rosa qattiq shug'ullanyapman men. Ko'rib olinglar mana shug'ullanishimni. Men aralashmasnega xuyna. Lahlar mana anaqa. Voy bilan. Bu nima ekan? Bu qara, bu yaxshi dahshat narsa. O'ng oyoqqa ko'p ishlayapman-da men. Ke ol ol. Vallahi kachak ketdik, ketdik. Yo, uni umuman mumkin emas ekan. Uni ichish, chekish, o'tirish. Begonalar o'tirish mumkin emas. Mana hozir kimga qadam qo'yib.